mana bu ham xudo xohlasa restavratsiya bo'linyapti, qilinyapti restavratsiya. Endi shu ancha hozir o'zgartirishlar kiritilgan. Xohlasa yanada o'zgartirishadi, xohlasa. O'shanga hozir harakatda, vaqt bo'lmagan uchun mashina faqat qo'yib qo'ysak, Zaporojye kelgan uchun. 0-20 avrimiz. Ular chang bo'lyapti. Mana 21-imiz. Qani skori qani deb so'rash mumkin. Skori. Skori qayerda bo'lsa endi buni mancha rolda bo'lsa kerak mana skori. Skoro mana shu skoro bo'lsa kerak. Mana o'ynatchi degan, mana degan. Mana ichlari salon bitti. Mana lampochkalari ham bor. Mana shu qo'yib olsam soviga o'chib. Mana shu chiqurinchi. Ah, mana endi. Shu qo'yib chang bo'lsa. Gaz 21 Volga.